Do'stlar, xudo xohlasa, mana bu obyektimizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Bu obyektimiz Toshkent viloyatida yakuniga yetkazdik. Xudo xohlasa, ko'rib bir baho bersanglar, boshdan oxirigacha ko'rsatib o'tamiz. Bu obyektimizga ketgan tunuka расход i 303 kvadrat tunuka расход bo'ldi. Joyli kvadratdan ko'ra tunuka расход ko'proq ketadi. Mana ko'ringlar, oyna rombi и darvozaxonaga kosmos qo'yib berganmiz, atrofi MD fasonda bo'lgan. Kimga shunaqangi ishlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqishinglar mumkin. Xudo xohlasa, sizlarni ham xonadoninglar shunaqangi go'zal ko'rinishda tunuka fon ishlarini qilib beramiz. Bu ishimizni Toshkentda, biz o'zi Andijon viloyatidanmiz, Asaka shahar. Bu ishlarimizni Andijon vodiyda 130 ming so'mdan qilib bermoqdamiz. Toshkentga 140 ming so'mdan kvadratini qilib berdik. Yo'l kira расход lari bor, 10 ming so'm shunaqa расход ketib qoladi. Xudo xohlasa, 140 ming so'mni ichiga kiradigan mahsulotlarimiz: tunukasi, reykasi, саморез i, usta xizmati, доставка si bor, полный shu bitkazib berishimiz 140 ming so'mdan bo'ldi. Gul oynagidan tashqari bo'ladi. Mana atrofda 40 santimetr, 30 santimetrlik guli bo'ladi. Shulardan tashqari kvadrati 140 ming so'mdan qilib berganmiz. Oldi shapkasini ham qilib berganmiz, oldi shapkalari ham bo'lgan. Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqsanglar, sizlarni ham xonadoninglarni chiroyli ko'rinishda tunuka fon ishini qilib beramiz. Sifatiga kelsak, xudo xohlasa, sifati a'lo darajada. Keyin bu yerda garantiyamiz, xudo xohlasa, tunukamizga 15 yil garantiya beramiz, zanglamasligiga, rangi o'zgarmasligiga bemalol murojaat qilsanglar bo'laveradi.